زغلان وشل بی وفا میه کلسون اگر یزم ایور سم بلا میه کل ترس یزبلان وشل بی وفا omad muvaffaqiyat tilab qolamiz. Rahmat. Rahmat, Najotxon. Men juda ham xursandman mana shu yulduzcha loyihasida ham ustoz, shogird ananasi davom etyapti. Ularning kelgusida professional bo'lishiga biz dalda bo'lsak, biz uchun bir nima deydi, bir qandaydir yutuq deb o'ylayman-da. Tabriklayman. Juda ham chiroyli chiqish bo'ldi. Ikkovlarga ham 20 baldan qo'yib olsa bo'ladi. Rahmat. Sog' bo'linglar.